بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي جعل القلوب تطمئن بذكر الله، ووعد للذاكرين جنات تجري من تحتها الأنهار، والصلاة والسلام على أفضل الذاكرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهل الإسلام، أهل إيمان، برادرلر، بجن مبارك ساعات لردا xalqimizning go'zal xonadonlariga hamdidor bo'lish baxtini yaratgan Parvardigor musharraf ayladi. Bugun inshaalloh sizlar bilan jannatga iltuvchi amallar haqidagi hadisni o'qib o'rgangan bo'lamiz. Bu hadisni Imom Tirmiziy rahmatullohi alayhi rivoyat qilganlar. Al-Mu'az ibn Jabal radhiyallohu anhu qala: "Qultu ya Rasululloh, akhbirni bi amalin yudkhiluni al-janna va yubaiduni anin-nar." Mu'az ibn Jabal radhiyallohu anhu aytadilar: "Men Nabiy sallallohu alayhi va sallamga: "Ey Allohning rasuli, menga shunday bir amalni aytingki, u meni jannatga kiritib, do'zaxdan uzoqlashtirsin" dedim. Qala: "Laqad sa'alta an 'azimin va innahu la yasirun ala man yassarahu Allohu ta'ala alayh. Ta'budulloha la tushrik bihi shay'an va tu'ti az-zakata va tasumu ramazon va tahujjul bayt." Payg'ambar alayhi salom: "Sen ulkan narsa haqida so'rading, biroq Alloh taolo oson qilgan kishiga osondir. Allohga biron bir narsani shirk keltirmasdan ibodat qilasan, namozni to'kis ado etasan, zakot berasan, Ramazon ro'zasini tutasan va Baytullohga haj qilasan" dedilar. Summa qala: "Ala adulluka ala abwabil khayr? As-sawmu junnatun والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل في جوف الليل ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعلمون." Son Peygamber aleyhisselam aytdilar ki, senga yaxshilik eshiklarini ko'rsatayimmi? Roza qalqondir. Sadaqa ba misoli suv o'tni o'chirganidek gunohlarni o'chiradi. Kishining tunda o'qigan namozi ham yaxshilik eshiklaridandir. So'ng Rasululloh sallallohu alayhi va sallam quyidagi oyatni tilovat qildilar: "Ularning yonboshlari o'rin joylardan yiroq bo'lur, ya'ni tunlarini ibodat bilan o'tkazib, oz uxlaydilar" oyatini o'qidilar. So'ng aytdilarki Payg'ambar alayhisalom: "Thumma qala: Ala ukhbiruka bi ra'sil amri va umudihi va zirwati sanamihi? Qultu bala ya Rasululloh. Qala: Ra'sul amri al-islam va amuduhu as-salat va zirvatu sanamihi al-jihad." Senga ishning boshi, ustuni va cho'qqisi haqida xabar beraymi dedilar. Men: "Ha, Allohning rasuli" dedim. U zot: "Ishning boshi islom, ustuni namoz va cho'qqisi jihoddir" dedilar. Summa qala: "Ala ukhbiruka bi milaki zalika kullihi?" Fa qultu: "Bala ya Rasululloh." فَأَخَذَ بِلِسَانِهِ وَقَالَ كُفَّ عَلَيْكَ هَذَا dedilar. Senga mana shularning hammasining o'zaga haqida xabar beraymi dedilar. Men: "Ha, Allohning rasuli, xabar bering" dedim. Qultu: "Ya Nabiy Alloh, va inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi." Faqala: "Sakilatka ummuk va hal yakubbun nasa fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim." Nabiy sallallohu alayhi vasallam tillarini ushlab, "Mana buningni tiygin" dedilar, ya'ni tillarini ushlab turib. "Men, ey Allohning payg'ambari, nima biz gapirgan gaplarimizga ham javobgar bo'lamizmi?" dedim. U zot: "Seni yo'qlab onang yig'lasin. Axir odamlarni yuzlari bilan yoki burunlari bilan do'zaxga qulatadigan narsa tillarning mevalari emasmi?" dedilar. Mana bu hadisni sharhida ulamolarimiz, muhaddislarimiz aytadilarki, ushbu hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ummat najot topishi uchun qilish kerak bo'lgan bir necha amallarni sanab, ularning savob jihatidan bir-biridan farq qilishni aytib o'tmoqdilar. Birinchisi, islom rukunlarini ado etish. Inson "men musulmonman" deyishi bilan do'zaxdan abadiy qutulib qolmaydi. Do'zaxdan qutulish uchun Alloh farz qilgan amallarni ham bajarishi zarur ekan. Shuning uchun Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Allohni bir deb bilish va unga hech narsani shirk keltirmaslikdan tashqari
namozni barpo etish, roza tutish, zakot berish va haj qilish kerakligini ta'kidlab o'tmoqdilar. Ikkinchidan, yaxshilik eshiklari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Muoz ibn Jabal radhiyallohu anhu ga nasihat qila turib, farz amallarni to'kis ado qilgach, Alloh taolo muhabbatini qozonish uchun nafil sunnat ibodatlarga e'tiborli bo'lishga chaqirdilar. Hadis qudsiyda aytiladiki, bandam men uning zimmasiga farz etgan amallardan ko'ra suyukliroq narsa bilan menga qurbat, yaqinlik hosil qilmagan. Bandam nafil ibodatlar bilan menga yaqinlik, qurbat hosil qilishda davom etaverganidan men uni yaxshi ko'rib qolaman. Yaxshilik eshiklari va unga olib boruvchi sabablar quyidagilar ekan. Birinchisi, roza qalqondir. Mana bu hadisni o'rganganimizda azizlar bilamizki, rozaning qalqon ekanligini, bu yerda nafil roza xususida gap ketyapkanligi. Chunki Ramazon rozasi haqidagi hadisning albatta avvalida aytib o'tildiki, endi bu nafil rozalar haqida, ya'ni nafil roza oxiratda sohibini, egasini do'zaxdan to'sadi. Mu'min Alloh taolo amriga bo'ysunib, nafsini yeb ichish kabi xohishdan to'sar ekan, bir kunlik tutilgan nafil roza insonni 70 yil do'zaxdan uzoqlashtirar ekan. Ikkinchidan, sadaqa gunohlarni o'chiradi deyaptilar. Bu o'rinda sadaqalardan murod zakotdan tashqari sadaqalardir. Chunki hadisda undan oldinroq zakot haqida alohida gapirildi. Sadaqa ihsonlar gunohlarni o'chirtirib, hojatlarni ravo qilib, insonni boshiga kelishi bo'lgan har xil, har qanday ko'rinishdagi kulfatlarni daf bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarda marhamat qilib, sadaqa Robbi Parvardigorni g'azabini o'chiradi va yomon o'limni daf etadi deb ham marhamat etganlar. Yana bir jihat, kechasi turib o'qiladigan namoz haqida aytdilar. Kechasi turib o'qiladigan namoz fazilati haqida gapirsak, 20-30 kun ham tinmasdan gapirishimiz mumkin. Bu borada olimlar tom-tom kitoblarni albatta bizlarga keltirib, yozib qoldirganliklarini xabarini xalqimiz yaxshi biladilar. Tungi namozni o'quvchilar, ya'ni nafil namozlarni Allohning har kungi mehmoni hisoblanar ekan. Demak, tungi ibodatda kim turib, baxt qush qunib, Alloh taologa sajda qiladigan bo'lsa, bandani Alloh haq subhanahu va taologa erkalik qiladigan, duolari qabul bo'ladigan payt tungi ibodatda ekan. Chunki har kuni tunda Alloh hojatini so'rovchi bormi, men kutyapman der ekan. Alloh bizni kutyapkan azizlar. Qarang, Alloh taolodan agar rahmatidan umidimizni uzmasak, Alloh taolo ya ibadi deyapti. Ey bandalarim, men kutyapman. Albatta istig'for aytuvchi bormi? Hojatini so'rovchi bormi? Istig'for aytuvchi bormi? Kechiraman. Hojatini so'rovchi bormi? Beraman deb Alloh haq subhanahu va taolo ana shunday bandasiga mehribonchiligini bizga xabar beryapti. Demak, kim nafsiga qarshi chiqib, shirin uyqusidan ajralib, chiqib tahorat olib, olamlar Robbiga, Parvardigorga sajda qilib nima so'raydigan bo'lsa, albatta Alloh berar ekan. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom farz namozdan keyin eng afzal namoz kechasi turib o'qiladigan namozdir. Mening ummatimning sharafliklari kechasi ibodatlarga, tahajjudlarga, qiyomul laylarga, ana shunday sajdalarga do'st bo'lganlari dedilar. Tahajjud namozi uchun eng afzal vaqtni ulamolarimiz tun o'rtasi hisoblanadi deylar. Ya'ni hozirgi kunda soat 2 bilan 3 orasida bo'ladigan bo'lsa, qish mavsumlarida 4 va 5 orasidagi mavsumlardagi payt bo'lar ekan. Islom dinining boshi ustuni indi va uning oliy nuqtasi nima edi? Buni ham xabar berib, ishning boshi islom dedilar. Demak, islom bo'lmaguncha najot yo'q ekan, saodat yo'q ekan. Musulmon bo'lmaguncha banda do'zaxdan qutulmas ekan. Uni Allohning azobidan qutqaruvchi omil islomga kirishi, musulmon bo'lishi ekan. Endi ustunini namoz dedilar. Chodirni tutib turuvchi asos ustun bo'lganidek, islomni tutib turuvchi asos namoz ekan. Uyning ustunlari uni ko'tarib yashashga yaroqlik qilib turganidek, albatta xuddi shuningdek namoz dinni ko'tarib turar ekan. Namozni to'kis ado etuvchi mu'minlar Parvardigorga yaqin bo'lishdek oliy darajaga inshaalloh erishar ekanlar. Cho'qqisi jihoddir deyatlar. Ya'ni dinni himoya qilib, musulmonlarni himoya qilib, islom dushmanlarga qarshi jang qilish, nafsga qarshi jang qilish xayrli ishlarning cho'qqisi ekan. Yuqorida o'sha aytganlarimizning barchasiga asos tilni tiyishdir deyaptilar payg'ambar alayhisalom. Ya'ni tilni yomon so'zlardan, gunoh ma'siyatlardan, ozorliklardan
birovlarni oilasini badnom qilib yuborishlikdan, do'stlar orasiga jiqqamiz tushishlikdan, quda andalar, qo'ni qo'shnilar bitta devor bo'lmasa hamsoya, bir oiladek yashayotgan kishilarning orasini buzadigan narsa, ya'ni gunoh ma'siyatlar albatta mana shu tilimizning albatta sababida bo'lib qolar ekan. Bugun boshimizga kelayotgan muammolar, yuqorida aytganimizdek oilalar ajralishuvi, tirik yetimlar paydo bo'lishligi, har xil janjallar oilalarimizdan, balki mahallalarimizda ba'zi bo'layotgan tushunmovchiliklarning sababida, kelishmovchiliklarning asosiy sababi tilimiz bo'lyapti. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam, Alloh va oxirat kuniga iymon keltirgan banda faqat yaxshi gapni gapirsin, yo'qsa sukut saqlasin deganlar. Ibn Rajab ushbu hadis sharhida shunday degan ekanlar. Tillarining hosillaridan murod, ya'ni tildan murod harom so'zga berilajak jazo uqubatdir. Zero inson o'zining so'zi va amali bilan yaxshilik yoki yomonlik urug'larini sochadi. So'ng qiyomat kunida ekkan narsasini hosilini o'radi. So'zi va amali bilan izgulik urug'ini sochgan inson xayrli hosil ko'taradi. So'z va amali yomonlikdan iborat bo'lgan kimsa nadomatli hosil ko'taradi. Shuning uchun payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kim ikki jag'i va ikki oyog'i orasidagi narsani avaylashga so'z bersa, men uning jannatga kirishiga kafil bo'laman dedilar. Qarang, qanday bir dinimiz, qanday payg'ambar alayhissalomni Alloh bizga mehribon qildiki, ikki jag'i va ikki oyog'ini saqlasa. Hasan Basri aytadilar, til tananing amiridir. Agar u a'zolar ustidan jinoyat qilsa, a'zolar ham jinoyatga qo'l uradi. Agar u yaxshi bo'lsa, ya'ni til bu bizning vujudimizning hokimi ekan. Agar hokim yaxshi bo'lsa, adolatli bo'lsa, muhabbatli bo'lsa, Allohdan qo'rqadigan bo'lsa, ya'ni u til agar u yaxshi bo'lsa, a'zolar ham butun vujud ham orom olar ekan. Demak, biz musulmonlar jannatga kirishni istasak, ikki narsaga urg'u berishimiz kerak ekan. Birinchisi, savob amallarni qilish, ikkinchidan gunohlardan xususan til gunohidan ehtiyot bo'lishimiz hammamiz uchun eng dolzarb, eng ehtiyojimiz ko'p va amal qilsak najot topishligimizga sabab bo'ladigan yo'l ekan. Alloh barchalarimizni xayrli amallarga muvaffaq qilib, gunoh ishlardan barchalarimizni yiroq aylasin. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.